Assalomu alaykum aziz obunachilar, YouTube ishqibozlari, chorva, qo'y, qo'zi, sovliq ishqibozlari. Aziz obunachilarimiz, bugungi mana inshaalloh chiroylik sovliqlarimiz, bo'g'oz sovliqlarimizni, arashan sovliqlarimiz sizlar uchun chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz aziz obunachilar. Xayrullo, soni nechta oshna bugungi? Soni 55 dona. 55 dona, xudo Yangi xohlasa. keldi. Bularni yosh o'yliklari, tishlari, Yosh o'yliklari- holatlari qanaqa? Rovna rovna gapiraman. Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. Xo'p, tishlar, Qo'ylari bor. shunda tishlari 4 4 6 tish, a? 6 ta bular 8 taligi ham bor ichida. 4 ta 6 ta 8 talik nechta qani realniy bo'lsin obunachilarimiz Qo'ylar uchun. yangi keldi Jobir ha. Hop. Hali tishini ko'rganimiz yo'q. Hop. Qo'ylarni yedirib ichirib ko'rdik xolos. Yeb ichishlari yaxshi. Zo'r aka, qo'ylar o'zi Ha. turishi ham zo'r. Kasal kusali yo'q o'xshaydi Kasali yo'q, qo'ylar turishlarida. hammasi sog'lom. Xo'p, Xayrullo o'zi ko'rinib turibdi. Realni hozir mana nechta soni o'zi? 55 dona 55 donani ichida bir 10 ta chiqadimi yoshi kattasi? chiqadi. 8 tasi yo'q. 8 ta katta, qolgani yoshi 4 To'rt tish, tish, 6 olti tish tish. variantlarida Shunday. istagan aka-ukalarimizga mana bunaqa bo'g'oz bular ha. Hammasi bo'g'oz. Hammasi qo'zisi bor ekan, mo'ljalda qo'zisi ham. Qo'zi ham bor ikkita. Qo'zisi ham bor aziz obunachilar, tish yormaganlari ham bor, xudo xolasa. Bir oyoq qo'llarini ham ko'raylik Xayrullo, bularni chiroyli qilib yurgizib. Bularni bo'ylari nechidan nechigacha realniy bo'lsin. 90 dan 80 gacha. 90 dan 80 gacha. Pasti 80, Pasti 80, balanti 90 ha. 90. Qo'chqori ham bor ekan ha. Qo'chqor urug'liqqa. Urug'liqqa bir dona arashan qo'chqorda. Ikki dona mana bu. Ikki dona. Bunisi ham ekan, boqib zotqa olaman desalar, bular ham ketaveradi optim ichida narxi. Hammasi sotuvdi. Bular qayerdan keldi? O'z kelishi. Bishkek. Qirg'iziston Bishkek, xudo xohlasa mana sovliqlarni qaranglar, haqiqiy zo'rlaridan ekan aziz obunachilar, kelib ko'rib olishlarini tavsiya qilamiz. Onlayn savdolar ham bormi? Bor. Onlayn savdo ham bor. Avvalo ko'rib kelib Ha. olishsin ha. Kelib ko'zi bilan ko'rib olsa qo'ylar qiziq. Kelib ko'zi bilan ko'rib olishga yetmaydi. Jo'natib bersa jo'natib ham beraveramiz. Mana bunaqa bir xil bir xillardan aziz obunachilar olib boqinglar hoji akalar, sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Hoji aka, mana shu qo'ylarni olib kechqurun tomosha qilib, maza qilib o'tiring. Bu qo'ylar baqib foyda qiladigan qo'ylar ekan. Hammasi buni ayniqsa juni kaltalari ham o'ta tekis ekan, zo'r ekan, quloqlari ham cho'tki variantlardan istagan aziz obunachilarimizga. Qidiryapsizlarmi aziz obunachilar? Mana yetib keldi 55 boston. Sizlar istagan holatda. Xudo xohlasa narxlari ham qulay bo'ladi. Xayrullo do'stimizda har kuniga inshaalloh qo'y bor. Qo'rada qo'y tugab qolmaydi, Xayrullo. Qo'y yana kelyapti. Yana 55 bosh. kelyapti, yana kelyapti degan mana xudo xohlasa ertaga kelaman desalar ham lokatsiyalar tashlab berishadi. Xudo xohlasa Xayrullo Telegramdan inshaalloh yozsalaring bunaqa oq yuz, toza yuzlaridan istagan aka-ukalarimizga. Hammasini to'g'ri Yana bu so'zlar bola bor. ko'p gapiryapti, qo'ydi maqtayapti deb o'ylab qolmanglar. Yaxshi vajda sal-pal vaqt o'tamiz, ammo sizlar tarafda ham bo'lamiz. Olsalaring foyda qiladi bundaqa bo'g'oz qo'ylar. Hammasi yaxshi ekan. Mana uni qaranglar mana tug'adi. Ularga olib borasizlar mana shu qo'y tug'adi, xudo xohlasa. Mana shu qo'y inshaalloh balkim egada tug'ishi ham mumkin. Biz Mana shu qo'y bilmaymiz, Alloh yaxshi biladi. Buni tug'adi. tishi qanaqa ekan, Xayrullo mana shu qo'ydi. Mana shuni tishi to'rtta. Realniy bo'lsin. Zo'r ekan. Haqiqatdan yaxshi variantlardan ekan. Xayrullo, videoni cho'zmaymiz, obunachilarimizni kuttirmaymiz. Narxini yo'lida ayting, bitta narx ayting, so'ramayin ham obunachilarim bitta telefon qilishsin. 5 million 500 dan optimoga ketaveradi. Menga qara, 5 million 500 dan, 6 milliondan qo'yyapti bolalar. Ko'ryapmiz. Ko'ryapsiz a? Siz ham bilyapsiz. Haligi ko'p bo'lib ketdi. Kongress bir-biriga. O'shani hisobiga o'shalardan Puli arziydi. bo'ldi, arziydi. Men ko'rib turibman. Endi odamlarda Puli arziydi. odamlar har xil, hammasini ololmasligi mumkin. Yarmini bo'lib olishsa ham qanaqa Bittani bo'ladi? bo'lib ham beraveraman Jabir. Bittani bo'lib ham beraverasan ha. Bo'ldi, menga qara. Xayrullo shuni. Buni bunday qilamiz. Obunachilarimizga 100 ming 100 mingdan tushib bo'lsin. 50 yildan shu qolma Jabir. Yo'q, 50 yarashmaydi sen. 7 million Gapga berib bilaman men bu qo'y, bilaman. Senga 50 yarashmaydi. 50 menga tush, 50 obunachilarimizga ke. 100 ming so'mdan. Like bosib kamini yozib Bo'l, bor bor aka. Obunachilarimiz mana 5 million 400 ming so'mdan bitta olsangiz ham, 10 ta olsangiz ham, 50 ta olsangiz ham Xudo xohlasa aloqa chiqarasizlar. Bu qo'ylar haqiqatdan chiroyliklaridan yetib kelibdi. Maqtovmaymiz buni inshaalloh obur olib boqsalar arziydi degan. Menga qara Xayrullo, dastlabkilari qaygacha do'stim? O'zbekiston bo'ylab bor. O'zbekiston bo'ylab. Yana Vodiy bo'ylab tekin. Vodiy bo'ylab Vohalar tekin. Kelishilgan holatda. Toshkentgacha tekin. Tekin. Vohalarga kelishilgan holatda Kelishilgan bo'lsin, holatda. o'shanda sal hali yarashadi sizga. Xayrullo, uyat bo'ladi. Vodiy bo'ylab dema. Bo'ldi, xudo xohlasa Toshkentgacha aloqa oshkorasizlar, kommentariyani chiroyli qilib izohlarni qoldirib o'ting, layklarni tirs tirs bosib o'tsalar sizlarga chiroyli mana qo'ylarni ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Oladigan akalarimizga kelib, chiroyli qilib ko'rib olishni tavsiya qilib qolamiz. Onlayn dastavkalarimiz ham bor. Nomerlari ekranni betiga qoldirib o'tamiz. Salomat bo'linglar obunachilarimiz.